Assalomu alaykum, hurmatli Al-Obod Akademiyasining kuzatuvchilari. Sizlar bilan birgalikda Nasiba Sevgining English Through Reading kitobi asosida olib borilajak darslarni o'rganishni davom ettiramiz. Bu galgi mavzumiz Nadia Comaneci mavzusi. Avvalo, darsimiz ananasiga muvofiq ushbu matnning audio versiyasini eshitib olamiz. So'ngra darsning grammatik tahlili hamda tarjimasi bilan birgalikda tanishib chiqamiz. Nadia Comaneci, one of the most popular and exciting gymnasts to compete in the Olympic Games was the Romanian Nadia Comaneci. 14-year-old Nadia burst on the Olympic scene when she competed in 1976 in Montreal against Olga Korbut, the great young Russian gymnast. Olga had won two gold medals in the 1972 Olympics, and she was going to try to repeat her victories in 1976. As Nadia watched, Olga approached the uneven parallel bars, leapt up, caught hold of one bar, and began her routine. She flipped, twisted, and turned. The crowd cheered, and the judges awarded Olga a score of 9.90. It would take almost a perfect score of 10.00 to beat Olga. Nadia was next. She jumped and grabbed the lower bar. She performed an incredible series of whirls and spins. She made a dazzling dismount and stood straight as an arrow. The crowd applauded Nadia wildly. The judges were astonished by Nadia's performance and gave her a perfect score of 10.00. It was the first perfect gymnastic score in the history of the Olympic Games. Nadia won three gold medals and one silver in Montreal. Even with her perfect scores, however, she could not be called the greatest of all women gymnasts. That honor belongs to Larissa Litvinova of the former Soviet Union, who, in three Olympics, 1956, 1960 and 1964, were nine gold, five silver, and three bronze medals. Shunday qilib audio izohasiga yetdi. Endi matnni boshlaymiz. One of the most popular and exciting gymnasts to compete in the Olympic Games was the Romanian Nadia Comaneci. Olimpiada o'yinlarida bellashishda ajoyib gimnastikachi va mashhur gimnastikachilarning biri Romaniyalik Nadia Comanecidir. Endi qoida jihatdan e'tibor beradigan bo'lsak, mana bu one of degan birikma bor. Ning biri ma'nosini beradi va undan keyin keladigan so'z odatda hamisha ko'plikda kelishi kerak. E'tibor bersangiz, gymnastics shu sababdan ko'plikda keldi. Gymnastics'dan oldin kelayotgan mana bu exciting, hayajonli, to'lqinlantiruvchi, and most popular va eng mashhur degani bu gymnastics so'zining pre-modifikatorlari. To compete degani bellashish ma'nosida kelmoqda. Compete bellashmoq o'zi. To compete bellashishdagi olimpiada o'yinlarini bellashishda eng mashhur gimnastikachilarning biri bo'lyapti. Endi e'tibor beramiz. Mana shu yerdan shu yergacha bitta otli birikma deb oladigan bo'lsak, shu otli birikmada endi Olympic Games o'rin xoli vazifasini bajarmoqda. Ya'ni olimpiada o'yinlari bu to compete bellashish uchun bu infinitive gapda ega bo'lib asosiy qism vazifasini bajarmaydi. Mana bu ikkinchi otli birikma tarkibidagi kichik otli birikma ga e'tibor qaratgan bo'lsak, ingliz tilida ofdan keyingi keladigan qism emas, ofdan oldin keladigan qism muhim. Demak, one asosiy qism ekan. Mana shu gamesgacha bo'lgan qismni o'z atrofiga birlashtirib turgan yagona bir so'z one so'zi ekan va one birlikda bo'lganligi uchun was birlikda keldi. Biri romaniyalik Nadia Comaneci. Tushunarli. 14 year old Nadia burst on the Olympic scene when she competed in 1976
6 in Montreal against Olga Cabot. Şöyle geçe bir tercüme alsak. Ha. The Great Young Russian Gymnast. Olga Rossiyalik yosh büyük gimnastikachi Olga Korbutga qarshi Montrealda 1976-yil bellashgan vaqtda 14 yoshlik Nadia Olimpiada sahnasida paydo bo'ldi. Ana endi qoidasiga e'tibor bersak, 14 year old 14 yoshlik tarzida aytiladi. Ve bunaqa holatda buni avval qoidasini aytganmanmi yoki yo'q, yodimda yo'q. Yo'q, aniq ayta olmayman. Shu o'rinda yana bir takrorlab o'tib ketsak, foydadan xoli emas albatta. Son bilan kelishda asosan quyidagi qoidalar muhim rol o'ynaydi. Sonning qanday yozilishi, tarjima qanday qilinishiga bog'liq. Sababi agar bu qoidalarni bilmasak, tarjimamiz ko'ngildagidek chiqmasligi mumkin. Hozir birgalikda ko'ramiz. Monitorga diqqat qiling. Son ikki xil holatda kelishi mumkin. O'zidan keyin ko'plik talab qiladi. Masalan, two books desa, tarjimasi ikkita kitob bo'ladi. Agar men shuni artikel bilan yozib va mana bu yerda qolib ketibdi. Two books, ikkita kitob. A two book desam aytgan bo'laman, ikkitalik kitob. Yoki 14 years. 14 years desam 14 yosh bo'ladi. Agar men shuni artikel qo'yib, orasiga chiziq qo'yib yozadigan bo'lsam, tarjimada likni kiritaman. A 14 year old desam. Ana endi bu 14 yoshlik bo'ldi. Bu bilan buni nima farqi bor desa, mana bu birinchi kelayotgan qismi ot bo'ladi, mana bunisi sifat bo'ladi. Masalan, two books are expensive bo'lishi mumkin yoki are cheap bo'lishi mumkin. Ikkita kitob arzon. Endi a two book nima desa, aytas a two book boy bo'lsa, ikkita kitoblik bola bo'ladi. İkide kitablik böyle. In the 14 years. 14 yaş. Mesela 14 years is. Ne var işim? 14 yaş. Yaşı buluşum mümkün. Hayal gözüz kelimede. 14 yaş. Yaşı. Ayında 14 yaşlık bu ise. A 14 year old girl değil mi mesela? 14 yoshlik qiz. Faqat farqi ot bo'lib kelganda sondan keyin kelgan so'z ko'plikda kelishi kerak. Ha, sifat bo'lib kelsa son ham unga qarashli bo'lgan so'z ham birlikda keladi. Bu yerda ham xuddi shu qoida bo'lyapti. 14 year old bo'ldi. Agar asl bo'lganda 14 years old bo'lgan bo'lar. 14 dan keyin son 14 son va undan keyin kelgan ot ko'plikda bo'lishi kerak qoidasi bor. Lekin bu yerda Nadia so'zi bor. Agar uni qo'ysak, grammatik jihatdan gap bog'lamay qoladi. 14 yoshlik Nadia degan gap chiqmay qoladi. Burst on the scene degani sahnani sahnada paydo bo'lmoq. When da paytda va compact bellashma past simple zamonda kelyapti. Shu sababli da paytda deb tarjima qilamiz. 1976-yil musobaqalashgan vaqtda Olimpiada sahnasi paydo bo'ldi tarzida. Ga e'tibor beramiz. Olga Korbut. Bu ism gimnastikachining ismi ekan. Undan keyin virgul tarzida izohlovchi qism kelyapti. Buni avvalgi darslarda o'tganmiz. Izohlovchi qismning izohlanmishi mashhur shaxs bo'lsa, izohlovchilik qism z aniq artikel bilan keladi. Shu sababdan z great young russian gymnast bo'ldi. Agar oddiy odam bo'lganda edi, a bilan ishlatsak to'g'ri bo'lardi. Ana endi keyin gapga o'tamiz.
Olga had won two gold medals in the 1972 Olympics and she was going to try to repeat her victories. Olga 1972 yil Olimpiada o'yinlarida ikkita oltin medal yutdi va 1976 yil o'z g'alabasini takrorlamoqchi edi. Gapni holatiga e'tibor berdi. Ana endi e'tibor qaratamiz, bu yerda yangi bir qoida yo'q. Mana endi o'sha yuqoriroq qoida two gold medals. Two dan keyin ot kelganligi sababidan ko'plikda ishlatildi. In the 1970 Olympics 1970 yil Olimpiada o'yinlari. Xo'p, biz mana bu tarafga e'tibor qaratishimiz kerak. Was going to. Be going to hozirgi zamonda I am going to do bo'lsa, masalan, men bajarmoqchiman bo'ladi. Hozirgi zamonda kelgan be going to birikmasi kelajakda bajarilmoqchi bo'lgan maqsad qilingan ish-harakatlarni bajarilishini ifodalasa, was going to o'tgan zamonda ishlatilsa, o'tgan zamonda qilinmoqchi bo'lgan, lekin qilinmagan ish-harakatni bildiradi. O'sha shu sababli ham ichkilamasa aytishimiz mumkin. Ya'ni Olga Carbot 1976-yil o'z g'alabalarini takrorlamoqchi bo'lgan edi degan gapdan 1976-yil o'z g'alabasini takrorlamagan. Ya'ni takrorlamaganligini pastda matnlar asosida bilib olamiz. Esnade watched Olga approached the uneven parallel bars, leapt up, caught hold of one bar and began her routine. Nade ko'rib turgan vaqtda Olga norasa paralel bars. Mana bu barsga e'tibor bering. Anevi norasa degani paralel, bir xil, o'xshash. Bars nima desa, bars bani gimnastikachilarning tayoqchasi bo'ladi o'zi. Ko'tarib yuritgan o'zbekchasi bilmayman. Leap up, sakramoq, caught hold, tutmoq birgalikda kelyapti. Begin boshlamoq, routine o'z namoyishini degani, namoyish. Nadya tomosha qilib turgan vaqtda Olga o'zining norasa o'xshash o'sha tayoqchasini tayoqchasi bilan namoyish ko'rsata boshladi. Sakradi, o'sha tayoqchalarning birini ushlab oldi va o'z namoyishini boshladi. She flipped, twisted and turned. Flip, aylanmoq, twist, aylanmoq, turn, aylanmoq. Flip it, menimcha o'n balog'i ochmoq. Twist, yelkadan tepasini aylantirmoq. Turned, o'girilmoq degani bo'lishi kerak edi. Yanglishayotgan bo'lishi mumkin. Har yerda bir lug'atga qarab olasiz. Ya'ni u qanday? Nima derdi? Tanasi bilan yer bir tomoni oyoq tomoni yerda, bosh tomoni ham qo'l bilan birga yerda bo'lish holati bor bizda. 10 balog'ochda deb qolaylik, o'shini tasavvur qilamiz lekin. Oyoq bilan qo'li yerda bo'lgan holatda. Ya'ni aylana bo'lib teskasiga turarki, o'sha holat flipped bo'ladi. U aylandi, qayrildi va o'girildi. The crowd cheered and the judges awarded Olga a score of 9.9 note. Olomon cheered, olqishladi, xursand bo'ldi. Judges, hakamlar awarded, olqish, awarded taqdirladi Olgani 9.90 ball bilan taqdirladi. Ana endi bir narsa bor. Ingliz tilida o'nlik kasrlarining aytilishi bor. E'tibor qaratamiz. O'nlik kasrlar, masalan, 1/2, 1/2, 1/23 bo'lishi mumkin, 1/08 bo'lishi mumkin. Shu narsalar ingliz tilida qanday aytiladi desangiz, butun degan joyiga siz qo'yasiz butun degan so'z o'rniga point'ni. Bu British accent, American accent farq qiladi. Butun o'rniga point qo'yasiz. Mana bu 0 o'rniga note so'zini qo'yamiz. British accent audioda boshqacha bo'ladi lekin. 1/2 desam, men keyin bir narsa bor, o'nlik kasrlarni donalab aytishim kerak. 1
point two. Bunda one point two three. One point note eight. Shularda demak o'nlik kasrning butun qismi point deyiladi. 0 demoqchi bo'lsam note so'zini ishlataman va har bir donalab aytiladi. 1.2, 1.23, 1.08 tarzida aytilishi kerak British accent qoidasi bo'yicha. It would take almost perfect score of 10 to beat Olga. Take olmoq almost qariyb perfect mükemmel score 10. 10 ball to beat yengish uchun Olga. Olga'ni yengish uchun 100% 10 ball to'liq olish kerak edi. Nadia was next. Nadia keyingisi edi. She jumped and grabbed the lower bar. She jumped, u sakradi, grab, tutdi, lower bar, ya'ni pastroqda bo'lgan tayoqchani. U sakradi va pastroqda bo'lgan tayoqchani tutdi. She performed an incredible series of wheels and spins. Mana performance namoyish qilmoq, ko'rsatmoq degan incredible, juda, bag'oyat. Series of wheels and spins degani bir joyda, ya'ni oyog'ini uchida chir bo'lib aylanish nazarda tutiladi. U bag'oyatda oyog'ini uchida chir aylanadigan tomoshani ko'rsatdi. Ya'ni e'tibor bersangiz, gimnastikachilar oyog'ini uchida bitta joyda turib aylanish holati bor. Ana shunaqa narsani ko'rsatdi. E'tibor bermaysiz chunki sport mavzusiga doir atamalardan, so'zlardan ko'pini bilmayman. Rostsam, shuning uchun tarjima bugun sal g'alatiroq bo'lishi mumkin. She made a dazzling dismount and stood straight as an arrow. Made a dazzling dismount degani tantanali tushish qilmoq degani. Stood turmoq, stand fe'lining o'tgan zamon shakli, straight to'g'ri, as dik arrow kamon. U tantanali tushish qildi va kamon singari turdi. Ya'ni buni qanday tushunish mumkin? Havoga sakragan va havoga sakrashining natijasida tantanali tushish qilgan va o'sha tushgan payti kamondek tik turgan bitta joy. The crowd applauded Nadia wildly. Crowd olomon, applaud olqishlamoq, wildly yovvoyilarcha. Olomon Nadiyani yovvoyilarcha olqishladi. The judges were astonished by Nadia's performance and gave her a perfect score of 10. Astonish hayratlanmoq, performance namoyish, gave bermoq, perfect to'liq. Hakamlar Nadiyaning tomoshasidan hayratlanishdi va unga to'liq 10 ball qo'yishdi. It was the first perfect gymnastics course in the history of Olympic Games. The first, birinchi, perfect, mükemmel gymnastics course, gymnastika bali in the history of, ning tarixida, Olympic Games, Olimpiada o'yinlari. Olimpiada o'yinlari tarixida bu birinchi to'liq ball edi. Nadia won 3 gold medals and 1 silver in Montreal. Nadia Montreal'da 1 kumush ve 3 altın medal yutdi. Even with her perfect scores, however, she couldn't be called the greatest of all women gymnasts. However, called atamoq, greatest eng zo'r women ayollar gimnastikachilar. Hattoki o'zining yuqori bali bo'lsa-da, ta'assufki u gimnastikachi ayollarning eng zo'ri deb atalmadi.
Mana bu yerda however lekin biroq gapning ma'nosiga mos kelsin uchun taassufki degan so'zni ishlatishimiz mumkin. Sababi however lekin ammo biroq ming taassuflar bo'lsin kim taassufki tarzida tarjima qilinishi mumkin. Even with degan hattoki even with perfect scores o'zining yuqori bali bo'lsa ham hattoki u ayollarning eng zo'ri deb atalmadi. That honor belongs to Larissa Latinina of the former Soviet Union, who in the Olympics 1956, 1960 and 1964 won 9 gold, 5 silver and 3 bronze medals. Honors, şeref, belong to, getirisi bulmak, former, avvalgi, Soviet Union, SSR ve kalgen tanesidir. Bu şeref 1956, 1960, 1960-cı yıllarda 9'da altın, 5'de kümüş ve 3'de bronza medalini galibi bo'lgan, Olimpiyada oyunlarda 3 marta g'olib bo'lgan SSRlik Larissa Latininaga qaysi so'z edi? Larissa Latininaga tegishli bo'ldi. Yani baştan etmemiz. Bu şeref 3 bara olimpiyada oyunları 1956, 1960 ve 1964 yıllarda 9'da altın, 5'de kümüş ve 3'de bronza medal sahibası bulgen Larissa Latininaga tegishli bo'ldi. O'zbek tilida mana shu yerda qandaydir bir so'z ishlatilar, hozir yodimga kelmadi, aybga buyurmaysiz. Larissa Latininaga hay mayli. Agar esimga kelsa izohda yozib qoldiraman. Davom etamiz. Keyingi matn. Shunday qilib, bugungi darsimiz o'z nihoyasiga yetdi. Nadya Comaneci mavzusi, kelgusi safar Titanic mavzusini birgalikda o'tamiz. Titanic o'ziga nomiga yarasha ulkan bahaybat degani va kemaning cho'kishi bunga nima sabab bo'lganligi aytilgan. Aslida esa voqealar butunlay boshqacha edi. Buni kelgusi darslarda so'zlashamiz. Agar sizga video manzur kelgan bo'lsa, kanalga obuna bo'lishni va kanalimiz yonidagi obuna bo'lish yoki notifikatsiya tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. Va videoni mana shu kitob asosida dars qilayotgan do'stlaringizga ham tavsiya qilishingizni so'rab qolgan bo'lardik. E'tiboringiz uchun rahmat. Kelgusi darslarda ko'rishguncha xayr.